qirg'izistonda asalari parvarishi va asal yetishtirishga bo'lgan qiziqish so'nggi vaqtda ortib bormoqda ma'lumotga ko'ra qirg'iziston bo'yicha yiliga 10-12 ming tonna asal yetishtiriladi Jallobod viloyatining olaboqa tumanida asalarichilik bilan shug'ullanuvchi soyibjon rahmonaliyev bu hunarni otasidan o'rgangan shu otamiz otasi uni otasi asalarichilik bilan shug'ullanib kelgan Men o'zim uzum... boshlaganimga to'rt yil bo'lib qoldi uning aytishicha qirg'iziston iqlimi va tabiati asalarichilik uchun juda qulay ammo markaziy osiyo davlatlarining hozirgi vaqtda asal arichilik sohasida yevropa va aqshdan o'rganishi kerak bo'lgan jihatlar ko'p bu sssr vaqtida bizda baza bo'lganda sssr vaqtida o'rta osiyo asararchiligi yaxshi rivojlangan bo'lgan hozirda yevropa yevropa amerika bu sohada oldinlab ketishdi yevropa olimlari asal va yovvoyi arilar har yili dunyo iqtisodiga bir yuz ellik milliard dollarga yaqin daromad olib kelishini hisoblagani bo'yicha maqolalar e'lon qilingan arilar changlatgan o'simliklarning o'zidangina amerika qo'shma shtatlariga yiliga 24 milliard dollar tushadi suhbatdoshimga ko'ra asalarichilik qirg'iziston iqtisodi uchun ham katta ahamiyatga ega ammo hozircha bu sohani qishloq xo'jaligi va iqtisoddagi foydasini orttirish bo'yicha yetarli choralar ko'rilmayapti mahsulotlarni xorijga eksport qilish bilan shug'ullanuvchi tadbirkor maqsad imaqovning ozodlik radiosining qirg'iz xizmatiga aytishicha e qirg'izistonda yetishtirilgan asal mahsulotiga talab asosan arab davlatlaridan bo'ladi ammo qirg'izistonda maxsus laboratoriyaning yo'qligi asal kabi mahsulotlarimizni chet elga eksport qilishimizda